Obunachilarimiz uchun bomba yangilik qilishda davom etamiz. Hozirgi ko'rsatayotgan videolarimda boshqa joylarda ko'rmaysiz va esa boshqa do'konlar sizga tavsiya qilmaydi. Ko'ramiz. Endilikda Dior do'konida mana shunday Valentino sumkalarimiz, коробка dokumentlilar 100 ming so'mdan bo'ldi. Faqat obunachilarimiz uchun. Mana bir modelni ko'rsataman. Mana shunday Celine modellarimiz, azizlar, original bular, коробка dokument hammasi, qarang. 100 ming so'mdan faqat obunachilarimiz uchun. Buni rangini qarang. Oq, pushti, yashil va ko'k rang, hammasi bular коробка dokumentda. Bemalol kelib bizning Dior do'konimizdan faqat obunachilarimiz bo'lishi kerak. 100 ming so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Ushbu videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like bosish esdan chiqmasin va shu videoni maksimal darajada tanishlarga jo'natib qo'yamiz.